alaykum aziz tomoshabinlar. Assalom. Bizning bugungi bayramimizga jiroq yaqindan qadam tashrif qilgan aziz mehmonlar, milliy madaniyatimizning, milliy san'atimizning oltin beshigi bo'lgan Quddus Xo'jamyorov nomidagi Cumhuriyetlik Davlat Uyg'ur muzikalik komediya teatriga qo'ygan bugungi qutlug' qadaminglar muborak bo'lsin. Xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan madaniy hayotimizdagi cho'ng bayram harfisida uchrashyapmiz. Bugun Cumhuriyetimizda yashayotgan barliq Uyg'ur jamoatchiligining arasidan yetilib chiqqan yigit boshlarimizning bayraminglar muborak bo'lsin qadrdonlar. Endi bugungi kechiligimizni, bugungi bayramimizni an'anamiz bo'yicha mustaqil Qozog'istonimizning gimni bilan boshlaymiz. Qozog'iston elida yashayotgan Uyg'urlarning bugun haqiqatan cho'ng bayrami, bugun bizning ana tilimiz bayrami. Bugun bizning urf-odatlarimiz, bugun an'analarimiz bayrami. Bugun san'atimiz bayrami, bugun ma'rifimiz bayrami, bugun matbuotimiz bayrami, bugun adabiyotimiz bayrami desak chekidan oshirib o'tganlik bo'lmas deb o'ylaymiz. Chunki buningdan 20 yil burun elimiz Qozog'iston o'z mustaqilligiga erishgan dastlabki kundan boshlab elimizning tunji prezidenti Nursulton Abisho'g'li Nazarboyev elimizda yashayotgan 130 dan oshiq millatlarga o'zinglarning tarixinglarni, o'zinglarning adabiyotinglarni, urf-odatinglarni, madaniyatinglarni tiklanglar deb bizga cho'ng elimiz imkoniyat yaratib bergan. Mana shu paytdan boshlab joy-joylarda madaniyat markazlari qurilib, elimizning mushu madaniyat sohasidagi barliq chora-tadbirlarni madaniyat markazlari bilan birga aramizdagi yigit boshlari birga etmangdi. 20 yil jarayonida elimizdagi Uyg'urlar orasida madaniyat sohasida qanchaligan nurg'un yaxshi ishlar amalga oshirildi, buni hammamiz yaxshi bilamiz. Mushu ishlarning hammasida madaniyat markazlari bilan birga aramizdagi mushu jut o'zi saylagan yigit boshlari bevosita o'zlarining eng cho'ng yordamini ko'rsatib, mushu jihatdan o'zlariningki bizga yordamini ko'rsatib keldi. Hamda ochiqni aytish kerak, necha yillardan beri yigit boshlari sizlarningki qilgan amgiginglar, sizlarningki mushu madaniyatimizni, san'atimizni hamma jihatdan qo'llab-quvvatlagan ishlaringlar ko'lankida qilib qoldi desak bo'ladi. Chunki mushu ishlarning hammasini biz madaniyat markazlari orqali qildik, deb keldik. Mana shuningdan 3 yil muqaddam Cumhuriyetlik Uyg'ur etno madaniyat markazining raisi Ahmadjon Shardinovning tashabbusi bilan shu Ahmadjon akaning rahbarligida mana shu sahnada yigit boshlarininki eng tunji qitimqi mashunda yig'ilishi bo'lib o'tdi. Mushu yig'inda yigit boshlari kunini har yili atab o'taylik, shu bir bayramni nishonlab, aramizdan yetilib chiqqan shu insonlarimizningki bayramini o'tkazib, shular aramizdan yaxshi ishlagan yigit boshlarini mukofotlash o'xshash yaxshi ishlarni amalga oshiraylik deganda hammamiz nihoyatda xushal bo'ldik. Bu albatta hammamiz bevosita shu ishga aralashishimiz kerakdi. Shu yigit boshlarimizning ko'nglini elishimiz kerakdi. Shularga o'zimizning rahmatimizni, minnatdorligimizni bildirishimiz kerakdi. Shu ishni qo'lga olganimiz uchun
keş bulsuma. Sizlerning aldığınlarda biz bugünkü meyraminglar bilan tabriklab, yani bir qetim hammamizning nomidan madaniyat sohasidagi insonlar nomidan sizlarga minnatdorligimizni bildiramiz. Necha vaqtdan sizlar bizning xizmatimizda bo'lgan bo'lsanglar, bugun mana biz sizlarning xizmatinglarda bo'lib 2-3 soat sizlarni mashada yaxshi dam ep ketishinglar uchun eng yaxshi naqshi sazlarimiz bilan, yaxshi usullarimiz bilan, yaxshi tilaklarimiz bilan sizlarning ko'nglinglarni alayli deb mushu zalga qaytadan yig'ildik. Mayraminglar yana bir qatim muborak bo'lsin aziz qarindoshlar. Endi bugungi kechiligimizni boshlab berish uchun men dastlabki doklad uchun dastlabki so'zni Cumhuriyetlik Jigit Başları Kengashininki raisi, Qozog'iston Xalqi Assambleyasining a'zosi Abdurashid Maqsudovni sahnaga taklif qilmoqchiman. Marhamat. Muqaddas Qur'on yeti bilan shundaqla bugungi bizning mana Jigit Başlarıning kuni cho'ng bayram bilan tabriklashga ruxsat etinglar. Endi Uyg'ur Jigit Başları qurultiyi bo'ldi, bundan 2 yil burun. O resmi türde öttü. Bugün bolsa aldığın yılı 1 yıllık inşallah öttü. O mu resmi türde öttü? Meşede prezidentlerden saylap otağızıp ötküzgen. Bugün bolsa bu bizdeki meyram buğa üçün prezident'e adam çakırmadık. Adettikle bugün meyram. Şunun için meşede başka oylap kalmalı demekçi ben de. Bizden işimiz en aldı bilen milli enellerimizde ve Avrupa devletlerimizde zamanının talebiyle muvaffak terakki etküzüş. İşlerinden, jut ve mellerde hataca bir ömür sürüş için öz esisini koşup, halklarda ahvalının yüz berişinden aldığını iliş, köpçülükten yardımıyla muhtaç olan kol sunuş, hem bu adi canatlık işe tegiştir şartlarına celip kılış, milli mekteplerimizde okutkan okuyucularının sanını köpeytiş, gezdimizden müşteri toplaş, kampanyasıyla katlaşış, tiyatrımızdaki abonetlerini mümkün kadar kök Keng dairde tarqıtış, Jigit Başları Kengashi Cumhuriyetlik Uyghur Etno Medeniyet Merkezindeki terkibide bo'lg'achqa biz nurg'un masalalarda milletimizning manfaatini kelib chiqadigan chora-tadbirlar bilan bir yoqdan bosh chiqarib, bir yoqdan qo'l chiqarib amalga oshirdik. O'zinglar ma'lumki, davlatimizning iqtisodiy va madaniyatlik yil sanab o'rlab rivojlanishini ko'p jihatdan millatlararo do'stlik va razmanlik Prezidentimiz Nursulton Abisho'g'li Nazarboyevning dana siyosati etik günü belirleydiğin stratejik rejileri temin etmekte. Öz işimizde meyli bu Cenubi Paytaxt'ta ve başka şehirlerde olsun, meyli nahiyelerde olsun, jutlarda olsun. Biz aynen şununla çoğun köngül bölüp kılvatımız. Bunun nime ekenligini uzanlar yaxşı bilsizler. Misalga bultur biz ötközgen Jigit Başları gününün Uyghur ve Panfilov nahiyelerde bulup öttü. Şahsen benim özüm razı bulgunum. Özümüzden enimiz jutlarda hem kılıçta Kılıçka tegiş götürülgen meseleler katarda milletler ara dostluk, halklar ara qarindoshlik, to'g'riliq keng söz bo'layotganligi, cemiyetimizden turaklıkla bağlılık atalmış problemler her bir jigit beşi işinin baş görüşlerinin biri bulup istaptımdı. Ondan ki yeni bir bizden yürünüş, özümler bizde jigit beşler siz adam etken iş kandak jigit beşler alaşmagan işler az inanç olsa. Mektepni alaylı, tiyatrımızdan alaydı, gezdimizden alaydı. Şimdi Almutu'da mesela 3 Uyghur mektebi var, Gaza ve başka arnaş mektepler var. Şu anki, hani keyinki vakti özanla körvasıda duruşbida her kaçan ağzımızı aldığımız 2-3 yıl burun şu İnamcal'la, mesela Gayret Akam'la balalarını nevretlet mektep yapıp adam toplagan. Hazır bana buldu bir yıl ben Mediye gidip oldum. Şevket'den deyişçe 6 birinci sınıf balaları birinci klas kepti. Yani 2-3 sınıf tayyorlik sınıflara kelgan. Müşteri toplaş to'y bizning jigit işlerinden çık arashib kelyapmiz. Mana tuniga bir akıla bundan chiqyapti burun Zarya Vostok majlisda butun jigit yoshlar chiqib o'sha gezi to'g'rilib param bo'ldi. U yerda men o'zlari yoshi demisi va yerdan berib gezilgan to'g'ri nurg'un yaxshi paramlar bo'ldi. Tuniga bir kun Krasnopolida bizning maqsadcha inimiz yerda kuymayapti. Maqsadcha Remjan To'qaytovning uyushtirishi bilan Krasnopolida butun jurtniki jigit yoshlar madaniyat markazlari va jurt aktivistlar chiqib
Biz o'ylabmiz ki 1 saat yig'in bitti desek 3 saat so'zlab ketdi. Her birisi bendeki adamlar o'zlarining fikrlarini aytib, oxirida endi hammasi o'ziniki demisini va'dalarini berib, bo'lsa 100 yozgan bo'lsa biz 120 yozamiz deb shunday yaxshi gaplarni qildi. Endi bir masala teatr to'g'riliq aytsak, endi bu teatrimizning Gulbahorga o'xshash degandek bizning san'atimizning oltin beshigi, bizda bir Uyg'ur teatrimiz. Mana birinchidan o'sha Savodjon Abdusatovga ko'p rahmat aytmoqman, mana bekor nimalarni berib bizga butun mumkinchilikga yetib beryapti. Shuning uchun biz endi yigit boshlari endi o'zimizning navbatida qo'limizdan kelishicha abonentlarni taqtishga ve her qanday ishi bo'lsa o'sha teatrniki qo'limiz yaqin sizlar bilan birga bo'lib yordamimiz qilamiz deb o'ylayman. Baytoz Abdusatov ne chiqdi dedi, bizlikdan abonent qolgan oldigan bo'lsa bugunga chetlib kesadi. Shuning uchun o'n bo'lib qoladi. Endi yigit boshlari qo'limizdan kelishicha bir ishlarni qilyapmiz. Sizlarga aldığımız bu yaqinlarda biz yozda bir chiqib chiqdim gazetlarda yigit boshlaridan tanqidlab chiqqan ishlar bo'ldi. Yigit boshlari o'qimagan degan gaplar bo'ldi, o'qidik uni. Undan keyin itni atmayman, yigit boshlari 90% kitob o'qimaydi degan gaplar bor. Bu endi o'zinglar bilsa yigit beshi degan hammasi oliy bilimli bo'lishi men uchun o'z shart emas. Agar hammasi olim bo'lib ketsa, qara ishni kim qildi? Mana shu tövendeki ishlarni masalan yigit beshi qilayotgan ishni Şoň bir alim bolan bir yazgıçy bolan bir münasip bolsa qılamaydı qisma onun nervisi çılmaydı biz oşar. Biz keçik gündüz jügrep öýümy şu uzanlar bolsa hama tilim ýetgan biri maqtaydy, biri tilaydy, müşkil işler kelyapmiz endi qolymyzda kelişçe. Şuning üçin aşdaq yazgan agylarni vaqtida aşlarni oturup çaqırıp bunda söýleşip, masalan bizge hiç kim pul töleýatmasa, keçik gündüz bekar işleýatsa, endi jigit beşine masalan her qanday jutda bir köýge adam saýlamaydy. Jut öz şıgılı, jutda kichik abroy bar, hürmeti bar. Qo'ldan ish keldigan 4-5 adamdan shig'alaydigan bir odamdan saylaydi. Endi ular jutdan hurmatli odamlar. Shuning uchun men o'ylaymanki, bundan keyin aştaq bir yozdigan ishlar to'xtalsa, o yigit beşlardan nervisi tömürden emas. O gazet yazgandan baş az deb gaybir ag'inlarni, ma'lumotlarni, broşurlarni yozib taqtib shuga ularni ko'ryapmiz. Bir-birimizga mumkin bo'lsa, har qanday ishni o'zaro yeyishki bo'ldi-ku, gazetga bir yozmash. İşte şıkılgalarda de bir el kılışık bulduk arkadaşlar işte. Şunu hocam yaşadım, dikkat kısa. Endi biz Respublika yigit başları Cumhuriyeti kurulgandan beri 3 yıl vakit oldu. Şu vakti mana biz 3 yıldan beri Ahmet Cekam'la kızı jürüp, Ahmet Cekam bütün ahvalı hemimiz öz jönde mesela dokumentlasam hemimiz Ahmet Cekam men qilgan 3 yil Ahmet Cekamni qo'llab qo'ydilar, endi bir ishildik. Endi estafetni bizniki Nurumov Shaymardanga o'tkazdi. Men o'ylaymanki, endi Ahmet Cekam ishlagan vaqtda o'zinglar bizlar Qozog'istondagi Uyg'urlarning obro'yini qancha ko'tardi. Butun dunyoga to'g'ri desak qatalashmaymiz. Nurg'un ishlarni qildi. O'zinglar bizlar Uyg'urlarning shunchalik obro'yi ko'tarildi, dunyoda hamma shunday yaxshi bo'ldi. Endi men o'ylaymanki, shaka estafetni qo'l oldinglar. Ben oylaymanki Ahmet Cekamni unda ko'targan bo'lsa, biz bunda ko'z uchun mudag'ara ko'tarishimiz kerak. Shuning uchun Shaymarlarga sizlarga oq yo'l tilaymiz. Har qachon biz sizlar bilan pachash qilamiz, qo'limizdan keladigan yordamimiz biz tayyor. Birlikda ishlagan ish internet men o'sha ot qo'ymaydi deb o'ylayman. Endi masalan biz boshqa xalqlar o'xshash Uyg'urlarning tongli kishilari ismlari Cumhuriyetimizda emas, balki uning sirtida ma'lum shaxslar oz emas. Ulardan tevhidini ötküzüşte yigit başları bu öz hesini koşup gelmekte. Bunu hemenler Murat Hamrayev, Kadir Hasanov, Ayşem Şemiyev ve başkalar tevhidini ötküzgendik gördüler. Yakında bulup ötken Uygur medeniyet külleri özanlar gördüler. Uygur tiyatrının aldı. Şunçilik çağırıp öttü. Bütün Kazakistan'ın hem caydadır ki Uygurlar için bir çok meyran oldu. Yani onu deyin biz bunu yakında Abdullah Uzbak'ın bana tülügün 115 yıllık toyunu Duruşbu Mektubi'de gimnaziyada ötkazdi. Şunçilik çağırıp öttü. Bundan biraz burun bu vakit nemede Şaymardan var, Reyimcan bize şu ofis kelgende Taşkan Sazlı'daki bir çoğun aktivistler, çoğun adamlar kelip başta bizden Abdullah Uzbak'ın büyüsü konular ketken şununla bir yardım kısalma degende mesela birinci bulup Şaymardan Nurumov bizden reis Reyimcan Tokayev, Nodiki Kakarov degen elimiz bular boludu, biz yardım kılımız deyip şunu biz berip, görüp
Ahval hakikaten o çuğulup gittik ya. Şu artık bir yarım ay öttü mü? Polnos'ta şu ballarını hıracıtı bilen büyüsünü koyduk, yenisini. Onu deyken ülkesindeki grişotlar koyuldu, şunu da çırayla bok etti hazır. Hem de ben oylayayım ki bunun jigit başlarına koşkan üzüşü cek. Mesela özümüz başta ayakışma üzerine araştım. Onu deyken apırıp aşağı jutun cemaat çok aksakkalı Muzafferkan bir jigit başlarından çapan ki gezdi. O adamın aşağı içliğen günde de gözleri yaş çıkıp jığılap gitti. Bu adam jigit başlarına kuvatkan hemisi to'liq alashdi, biroq har qanday ishda biz yigitlar o'zimizdan oz bo'lsin hazimiz qo'shib kelyapmiz. Endi bizlar bizlar millatimizningki har qanday birisining beshi bir qayg'u kechishganda bir-birimizga yordam qilish, bir-birimizni qo'llab-quvvatlash bu bizniki endi bizlar bizda kichik musulmonchilik yo'ldimi? Yaxshi ishlar deb o'ylayman. Bizlar televizorlarda anglagan bo'lsanglar kerak, bizlar shu Olma-ota shahrida nima Yusufcan degan balani uyga o't ketib, uy polnos kuyib ketgan, to'rtayim qolgan. Shuning bilan mashinasi kuyib ketgan. Eng yomon yeri 16 yoshli bir yil maktab bitirgan bir qizi tiriklik kuyib ketganda uydan chiqamasdi. Uni endi anglamaganlar bo'lish kerak. Shuning bilan biz berib, mana inamjonlar, yariyalarga berib uyda ahvolni so'rab qo'ydik. Haqiqatan yig'iljoqlar qolibdi. Shuning bilan men telefon qilib o'zim. Qo'limizda kelishcha, endi shu uyzi 1.400.000 tenge yig'ibdi. U yerda shu Abdurashid degan yigit besh va o balalarni kuch chiqarib jot urutqanlar bo'lib 1.400.000 yig'ibdi. Biz mallardan 700.000 tenge bir tonna sement olib berdik. O bala shuncha qo'shal bo'lib o'zinglar bilsa kerak vaqtda gazetlarga yozdi. Ashuna to'g'riliq o'zining demisdan rahmat aytib. Endi hozir shu uyda başlayıp tutib qolibdi, biz yaqinda borsak tayyor bo'lib chetdan yetib ichini oddelkni yasayapti. Shuning uchun endi qo'limizda kelishcha bir endi bir ishlarni qilyapmiz. Shundaqla endi bizniki yigit boshlarni o'zinglar bizda hamma shu jamoatchilik har qanday ishda biz yigit boshlar bor. Shuning uchun biz endi 3 yil burun yigit boshlar qurilgandan keyin men o'zim butun oblastlar hamma telefon qilib bütün hemimizden telefonu müşkünde bir yanda bazı. Çok mevcut olsun, küçük mevcut olsun. Layık olsa bunun dikin, bunun çoğu işleri kılmızda oylayma. Hemimizdeki şu mevcut birlik, ömlük, hatırcamlık. Şunun için hemimiz yigit başları, cay-caylarla müşkünlerini kılıp en atıqayım kılığımız bu milletle arası dostluk. Biz anlamızda yok. Bir yerde can-canlar çıkıp kaymaklar yok. İş çok aynı bir şey mümkün. Şunun için yigit başları ben oylayayım ki bunun çok köngül bölüp de oylayayım. Hem de bugün İsa'ya çıkın bulmağandı ki hazır için 5 ayda to'xtab qo'yib turaydı. Şunun için hem bir qatam mush kelgan hammalar ko'pdan ko'p rahmat. Mayilmolar muborak bo'lsin demoqchiman. Rahmat. Rahmat Abdurashidga. Acayip bir yaxshi ishlarni amalga oshiryapsizlar haqiqatan. Başqını qo'yganda mushu to'y to'kilarimizda nurg'un so'zlaydigan ishni bir sizlar qalbusanglar bo'ladi. Hozir haqiqatan bizning to'ylarimiz yig'inga aylanib ketdi. Mushu bizning iltimosimiz sizlardan. Bugungi yig'inimizni buni o'tagan jamoatchilikning vaqtini inobatga olgan holda menga chiqqan mehmonlar reglamentga rioya qilib 3-5 minut so'zlasa degan takliflar tushyapti. Shuni inobatga olgan holda birinchi tabrik so'zni Cumhuriyetlik Uyg'ur etno madaniyat markazining raisi Shahimardan Husayn o'g'li Nurumovga beraylik. Men o'zimning ish bobida ko'p allarda bo'ldim. Bu allarda bo'lgandan keyin birinchi navbatda o'zimning qari ko'z Uyg'ur qarindoshlarga aralashdim. Ular bizga cho'ng niyat bilan, cho'ng umid bilan qaraydi. Biz mana shu madaniyatni saqlash, rivojlanishda ashi qarindoshlarning umidini yer qaratmaydi bolalar. Bu bizning qo'limizda. Shuning uchun doimiy chiqib daydiqdim har yerda biz o'zimizning xalqimizni xalq qilib saqlab qolish uchun, xalqimizni shu millat qilib saqlab qolish uchun ko'p bol tepishimiz kerak. Bu bolalarimizni zamonga loyiq qilib tarbiyalab o'qitishimiz kerak. Hozir Abdurashid qarindishim dedi, o'qish endi olimning hamsi olim bo'lmaydi, olim bo'lsa 25 chiqib ketdi. Mumkin rostmi?
Çünkü her kandak adamның bu jamiyatda özünün ornu var. Həmmin vraç bolsan kesel kaydı boldu, həmmin kesel bolsan vraç kaydı boldu, ras. Бірақ мен иманым камыл екен, қанша адам көп оқыса, оныңдың ешкім зияндатмайды. Çünkü әтікүннің дехіне, әтікүннің малтысы ма, о али білімнің көріш керек. O Türkiye hemiz teknik әтікүнімізді біздіңке. Şunun için azırkı пайдаланып керіндаşlar, yani qaytındım, işkinci kıdım. Biz ballarımızды, tuqqan ballarımızды, kelечегімізді әтікүнге zamanның тәрбиеге лайықты тәрбиешіміз керек. Bunun da asas küçük kırdıgan. Oğul balla, jigit başlı sizler, ақтырам, hanım kızlar sizler. Sizlerдің küçüңladın, yani ketim boynum gelip deydiğinim. Hürmetli kerindашlar, sizlerдің küçüңladın, sizlerдің әмгігіңладın. Қазақты gap var, көптің көзі көрігін. Қағайшыңға бәрбір көпшілік көрді, şu көпшіліктің бір мән. Рәйіс süpті de bəs, addi bir uyғыр бал süpті de. Көріп атымыз. Sizlerдің küçüңladın, біздіңке мәктәптерimiz yapılmaya Xudaға şükür işlavattı. Her жылы ең birinci sınıflar içilvadı. Sizlerдің küçüңladın biz Uyghur avazıga muşturdu bulavатымыз. Sizlerдің küçüңlardan qeyrindaşlar Uyghur avazıga, Uyghur teatrıga körermen akvatımız. Bunun көз жұмыс болмайды. Мен deydiğim sözümünü qısqartıp, çünkü 4 minut oldu, sözümünü qısqartıp. Qeyrindaşlar, yeni kurulgan Nurun başçılığıdaki Cumhuriyetlik Etno Uyghur Merkezi ve onun başkanımızı Қазақстан jigit başlarını başkurup atkan. Қазақстан Cumhuriyeti'nin baş jigit beşi parlamento asamble azası Abdurşit Maqsat başçılıklı jigit başları sizler bilen bile biz aldığımızga koyulgan hem tapşırmalarını orundayız dep söz vermek qeyrindaşlar. Assalamu alaikum, hürmetlik belgiler, hürmetlik Millet Merkezi'nin reisleri, hanım kızlar. Bugün bana Uyghur Teatrı çoğun bir hoşçalık boğatıdı. O bosma Cumhuriyetlik Eğitim Millet Merkezi'nin reisliği de Cumhuriyetlik Şigit Basarı'ndan bana bugün kül ötüvatıdı. Şukurda bizden hürmetlik akımız Abdurşaka nayeti çıraylık mezmunluq daklat kıldı. Xanıştır doğuluk hemimiz düşendik. Boş işini gözük tutup, Қазақстан Meclis Deputatı Murat Abdırım oğlu, boş teatrda 24 yıl mudur boğan, boş hammanlarla birleşilgen, şu özlüğü, boş bugünkü boş şıkıl kelmekçiydi, ma'lum sebeplerle kelemey, bana hazır ben aeroport koyup Astana'nın samolyotunu kütüp, bir boş akıllarımızı, boş Jigit Basır Külü'den özlü gramsını tapşırış için evetli. Ben şunu hazır Cumhuriyetlik Eğitim Merkezi reisi, bu şehirlerdeki öz tapşırış yaşanılmadır desem. Çok kolay kolay. Қазақстан Республикасы Parlamenti Meclisi'nin algısı İnamcan Maşrapoviç Xudayberdiev'e elimizdeki etnosarалық татулық пен бірлікті жетілдіріп, нығайтуға қомақты үлес қосып, бәйгілер кеңесі қазіргі таңда белсенді іс әрекет етіп, қазақстандық азаматтарды ортақ мақсатқа ұйыстырумен жас ұрпақты патриоттық рухқа тәрбиелеу бағытында белсенді еңбегіңіз және тәуелсіздігіміздің тұғырлы болуына қосқан үлесіңіз үшін алғысымды білдіремін. Депутат Мурат Ахмадиев. Қаған немнің оқымсақ бола фамилия бойынша атаймыз, Құрбан Исмединович Xudayberdiyev. Фамилиясын атығала шығып бір жатын алдай беріңлер. Tursun Mehmet Abdülsemetov. Akbarcan Osmanovich Hunakhunov. Artyom Abdullayevich Hamrayev.
olsun. Cumhuriyetlik Uyghur Etno Medeniyet Merkezi'nin reisi Şaymardan Hüseyin oğlu Nurumov'un kolu bilen Yar Mehmet Kibirov taqdirlandi Cumhuriyetlik Uyghur Etno Medeniyet Merkezi sizning xalqimiz madaniyati ve ruhani jihatdan gullanishga sarf qilayotgan bir kishilik hassingizni shukri baholab jamiyat yo'lidagi ish faoliyatimizga ijodiy utuqlar tilab Uyghur madaniyatini rivojlantirishdagi bebaho mehnatingiz uchun tashakkur izhor qilib faxriy yorliq bilan mukofotlaydi. Ana şu faxriy yorliq bilan Oktyabr Qurbaniyazov mukofotlandi. Murat Murdinov, Azat Nuraxunov, Maqsud Nazarov, Niyaz Zikayev. Mukofot muborak aziz qarindoshlar. Endi so'z navbatini Cumhuriyetlik Uyghur Etno Medeniyet Merkezi'nin faxriy reisi, Qozog'iston Xalqi Assambleyasi reisining sobiq o'rinbosari Ahmadjon Bakrimoğlu Shardinovni sahnaga taklif qilamiz. Sizlarni shu cho'marimla tabriklayman. Endi bu yigit başı doğruluq boya Abdurashidlar Shaymardan shu yaşımda gaplanib qildi. Endi o'zinglar bilasizlar, saylanib o'tgandan keyin birinchi o'rin Olmuti viloyat oldi. Olmuti viloyatda 75-80% Uyg'urlar yashayapti. Shunday viloyatning hokimi sразу управлять делами ketdi. Ondan keyin bir telegramma keldi. Medet merkezga, Uyg'ur teatriga 130 millatdan to'liq Uyg'urlarga o'zining rahmatini bizning prezident etdi. Bir shavak sizlarga prezidentimizga. Baya Abdurashidlar shakka shuncha bunda gaplanib qoldi. Meşhedeki biz yaşayotgan Qozog'iston Uyg'urlar baxtlilar o'zinglar hisoblayotsa, biz mushum qotmiz. Men deydiganim 3 yil burun mushu jumlatlik devletin gelişini kurulan alda bala bilen meseleleşip, bala bilen meseleleşip şundaki Aslan'a badım. Maçta işler bu vardı o desem, Aslan'a geldiğimde dedi, o nime o jigit bir şey, biz bilmeyimiz de, ben onu soru vardı o. Çünkü ben emmisi itbağanın ki, bir sutun içinde bizge registrasyon verdi. Ama işte hükümet sizlerdeki işini anlatkan işini emmisi bildi o. Hükümet sizlerini koldaydı o. Sizlerine köp rahmet. Bana bille ön bulup, muşu bizden işimizni tekimi çoğun dereceye kötüreydi. Sizlerine köp rahmet. Ben hazır şu nöbetten sırt tebrik sözünü birden bir Cumhuriyetlik gezitimiz Uyghur Avazı Tahriratlığa bereylevatımın çünkü bugün gezi çıkıdı o. Bula aldıraş hazır bugün işçi bağımızı bulmaydı. Şunun için ben sahnege Uyghur Avazı gezitinin baş muharriri Muhtarjon Jumarovni, şundaqla Şemşidin Ayupovni teklif qilmoqchiman. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar, otlar, aklar, qurbular degandek. Bugun haqiqatan bizning milliy tariximizda ahamiyatli bir bosh qo'shib bo'lyapti deb o'ylayman. Sababi yana Shamardan aytib ketdi, yigit boshlari degan so'zning shundaq bir boshqurish institutining shakllanganining o'zining tarixini aytib cho'nqur bo'lsa kerak. Sababi biz yaxshi bilamiz, sharqning an'anasi bo'yicha mushu yigit beshi, 100 beshi, 1000 beshi, lashkar beshi degan so'zlarning hammasining etimologiyasi bir deb o'ylayman. Shu bir davlatchilik yengidan shakllangan davrlarning o'zida
bizning xalqimiz mashunda madaniyatimizni gullantirish maqsadida shunday bir boshqarish shaklini o'ylab shakllantirib qilib ekan, biz uni mana tam o'sha kungacha saqlab kelyapmiz. Buning saqlanishga ko'p kuch qo'shgan albatta yigit boshlari sizlar deb o'ylayman. Şunlaşqa bugun bizning Uyg'ur ovozi gazeti, Cumhuriyetlik Uyg'ur ovozi gazetining kollektividan ham uning minglagan o'quvchilarining nomidan sizlarni shu kasbiy mayramlar bilan samimiy tabriklagim keladi. Ras yeni akalarımız ko'p gaplar qildi, hammasi shunday o'rinliq aytilgan so'zda ba'zida tanqidlar bo'lib qoldi. Biroq buning hammasi tushunmaslikdan deb o'ylayman. Sababi bu hayotda har bir odamning o'rni bo'lgandek, har bir kasbning, har bir mutaxassisning, har bir sohaning o'ziga munosib o'rni bor. Buni qozoq xalqining ulug' mutafakkiri Abay aytib ketgan, har bir kishining o'zining o'rni bor degandek. Bizning jamiyatimizda mushu yigit boshlarining o'rni olaydi deb o'ylayman. Ba'zilar buni tushunmasdan boshqacharoq gap qilgan, gaplarni ma'qulgan, gezdi zulmiy bisildi deb aytyapti. Biroq buning hammasi noto'g'ri. Sababi bugünkide bizning xalqimizning vaziyatida buni umum ahvolimizga bakkan vaqtida bu biz uchun eng muhim, eng kerakli bir boshqarish strukturasi deb o'ylayman. Sababi biz o'zimizning milliy urf-odatlarni, milliy qadriyatlarni saqlash yo'lida birinchi navbatda mana hurmatli aqlar, sizlarning xizmatingizga tayinimiz. Sizlar orqali bizning ovozimiz jaranglik chiqadi. Sizlar orqali bizning maqsadlarimiz ro'yobga chiqadi. Shunlashqa biz sizlarning xizmatinglarni har qachon yuqori baholagan va bundan keyin mana shunday baholaymiz deb o'ylayman. Rahmat. Endi hurmatli mehmonlar, albatta bugun bizda yangi riyosatchimiz yetib keldi. Gez chiqargan kunda edi, shunlashqa biz sal oldirashib, ba'zi aqlardan balkim burunroq so'zga chiqib qoldik. Bugun bayram davaytdi, bu boshqaning bayram bu boshqa, albatta bayramda hech qanday tanqidi, ranjish so'zlar aytilmaydi, faqat bir-birimizni tabriklaymiz. Mana jamoatchilik hammasi yig'ilib o'tirdi. Biz Uyg'ur ovozi gazetining nomidan ba'zi bir aqlarimizga faxriy yordam bergan, biroq faxriy yordamlarimiz ancha nurg'un emas. Sababi mashal o'tagan har bir odamning amgigini biz yaxshi tushunamiz, baholaymiz. Biroq bugungi boshqarishda biz vaqtni inobatga elib, faqat ayrim aqlarimiz qilib keldik. Biz joy-joylarda hozir mushtir to'plash mavsumi ketib bordi. Xudoyim buyursa har bir jutqa, har bir noyaga berib qaraytan yani yig'inlarni o'tkazamiz. Rahmatimizni qolgan aqlarimizga shu yerga yetkazamiz. Hozircha mana shu bugungi boshqarishda bizning sanoqli aqlarimizga ba'da faxriy yordamlarni topshirishga ijozat beraman. Mana Uyg'ur ovozining faxriy gрамотасы birinchisi o'qib beray. Cumhuriyetlik Uyg'ur ovozi gazetining faoliyatiga yaqindan aralashib, uning mazmunining yaxshilanishiga va tarlish doirasining kengayishiga qo'shgan salmoqli hissasi uchun mazkur faxriy gramoti bilan Abdurishtoq Maqsudov mukofotlandi. Bunda faxriy gramoti bilan Inamjon aka Xudoyberdiyev Durujmi ba'zi shahar bo'yicha eng yaxshi mushtir to'playotgan maktab 500, jut 500. Mushtir to'plashda ajoyib yaxshi faoliyatchilik ko'rsatgan shunday grant aqlarimizning yana birisi Abdurazzoq To'xtibaqiyev shunday grant bilan mukofotlandi. Uyg'ur noyasi cho'ng yesidan yigit beshi. Mehmetjon Azimboyev Yarkan shahri Imar Bilolov mahallasining yigit beshi. Alimjon aka Iliyev Emgesh Qozoq noyasi Do'stlik yesining yigit beshi. Maqsad Nazarov Jambul noyasining bosh yigit beshi.
Rahmet. Mana mukofotlardan keyin bir yıl Uyghur avazının uçturulan sani 20'ga yetishi mümkün deb o'ylayman. Hakikaten xalqimizda xeridaring bo'lmasa, zibolig'ing ne hojat degan so'z bor. Mana mushu jihatdan hozir Muxtarjon shunday o'zining bir razmanchiligini aytib o'tdi. Uyg'ur ovozi kollektivi nomidan mushu jihatdan biz san'atkorlarning e'tiborli bir tashakkurimiz sizlarning oldinglarda alohida qadrdon akalar. Sizlar uchun bizning zalimiz tomoshabinga to'lyotdi. Sizlar bilan bir vaqtlar bo'ldi, munosabatimiz suslashib qolgan vaqtida zalimiz tomoshabinga to'lmay 20-10 odamga o'yin qo'ygan vaqtlarimiz bo'ldi. Bu endi ochiq haqiqat. Mana bu qitim 79-mavsumning ochilishida mushu kelgan odam zalga qatmay qoldi. Mushu jihatdan men hozir so'z navbatini teatrimizning mudiri, Qozog'iston Jumhuriyatining madaniyat arbobi Saudjon Sunurga berma, Saudjonning sizlarga e'tiborli tiliga alohida Assalomu alaykum. Biz san'atkorlar uchun qimmatli aziz yigitboshlar, tomoshabinlar xush kelibsizlar. Avvalambor hurmatli akalar, qurdoshlar, enalar, bugungi kasbiy mehmonlar bilan yigitboshlari kuni bilan teatr ma'muriyati nomidan teatrda ishlayotgan barliq akalarimning kelamagan veteran narodlar artistlarining nomidan hammalarni chin yuragimdan tabriklashga ruxsat qilinglar. Yigit beshi yosh vaqtimda bularni kim saylagan deb o'yladim men. Bular o'zlaricha bir narsalarni qilib yurdi. Bularga maosh berildi. Mush akamga maosh berilganda kichik vaqtlarimda deb o'ylab, cho'ng bo'lganki o'ylasam, bu odamlarga maosh bermaydi ekan. Bu odamlar o'zining ichidan qaynab chiqib, millatim uchun, xalqim uchun, yurtim uchun, teatrim uchun, gezitim uchun deb yuraydi. Qaranglar, mush so'zning ma'nosini aslida demayapti bu. Mana o'tag'an barlig'inglar millat uchun ko'ynayotgan aql. Men modullik kasbida 1,5 yil o'tiryapman. Yigitboshlarning talay yurtlarga bordim, aralashdim, so'zlashdim. Uning ayildim men 25 yil aralashib yurgan to'yda kunda. Tamadlik qilib yigitboshlarni birinchi to'siq chaqirib yurgan bolaning birimandim. Lekin uni modur bo'lgandan keyin yigitboshlar bilan teximiz aralashganda mening sizlarga yetar rahmatim cheksiz. Nimishkitsanglar har bir ish sizlar bilan ma'lumdiki. Har bir o'limishdan qayg'urgan sizlarning oldingizga boramiz ekan. Sizlar bir ishga gap qilgandan keyin hamma ish ma'noga gapga. Shuning uchun men mana shu o'tirgan barliq yigitboshlarga afrin demoqchiman. Hozirgi bor so'zning oxirida dedi 20 odamga o'yin qo'ygan kunlar bo'lgan mashina. 5 odamga o'yin qo'ymay yepib ketgan kunlarimiz bo'lgan. Buningdan ish kuchli bu. Hozir Xudoga qattiq shukr. 79-sezon uzanib ko'rdinglar. 100 ustalni ishga qo'yib o'tib patindi. To'piga 80 odamni qo'yib o'tib patindi adam. Nima sabab? O sizlarning yaxshiliginglar. Sizlarning teatrga bo'lgan muhabbatinglar, san'atinglarga bo'lgan muhabbatinglar. Shuning uchun yana bir qator takrorlayman. Teatr o ko'galli bir shaxsning emas. Teatr o xalqning. San'at o'zi o Uyg'ur xalqiniki. San'at Qozoqning bo'lsa Qozoq xalqiniki. Uyg'urning bo'lsa Uyg'ur xalqiniki. Shuning uchun aziz yigitboshlari, hurmatli bizniki mayda почетный raisimiz o'tirdi Ahmadchika, hurmatli Shaymardan aka, sizlar boshlagan yo'lni biz davomlashtiramiz Xudoyim bo'lsa. Biz sizlarning qishinglarda mana Ahmadchika mush yigitboshlari baglar kengashli Cumhuriyetlik etno madaniyat markazining qishida 3 yil burun quribdiki. Mana bugungi kunda qanchalik utuqlarga yetib o'tirdi. Shuning uchun Ahmadchika, men sizga zo'r salomatlik, sizning qoldirib ketgan ishingizni Shaymardan kamlar. Biz sizning ishingizni davomlashtiramiz aka. Sizga yana bir qator bir chavoq cherdim Ahmadchika. Rahmat sizlarga. Endi bizning teatrda sizlarga yana konsertlik so'g'imiz bor. Lekin yana Jumar bizniki Muxtarjon degandek hammalarga
Soğunu yani kılımız Kudayım bursa barımız. Hazır mayda ataklı adamlarga koygan bir yarlığımız vardı. Şunu tapşırışka ruhsat kısana. Қазақстан Cumhuriyeti'nin Medeniyet ve Akbarat Ministerliği, Kudüs Hocamiyat namındaki Cumhuriyeti Devlet Uygur Müziklik Komedi Teatrı, Fahri Yarlık, Milli Medeniyetimizdeki çağrı tedbirlerine pahalı katlaşkanlığı için Muhbulup Abdurrım tadırındı. Abdurrashid Mahsudov. Nurahmon Matbaqiyev. Husayn Jalilov. Tursun Mehmet Abdüsemetov, Hüseyin Abdurrahmanov, Yar Muhammed Avdinov, Malik Kibirov, Azat İskenderov. Hürmetli akıla, yeni bir kıtım bugünkü bayramımla mübarek olsun. Yeni sizlerni tebriklep hazır Kudayım bursa, üzerlerinin söyümlük milli çazgı asbapla ansambli, nava ansambli küttürdü. Yani şu tiyatrda sizlerge soğuşu. Hoş geldinizler. Yeni bir kıtım bayramımla. Bugünkü keçiligimizden bir hürmetli mehmanlarının biri Rahimcan Hoşurbaqi Qarmatımızga sözünü bəsək. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammed ve alihi ve ashabi ecma'in. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Amma ba'd. Assalamu aleykum hürmetli akıla atıla. Bugünkü günde sizlerle bugünkü jigit başları bayramı bilen mübarekleyimiz. Jigit beşi degan sözünü asan çağlasanlar olmaydı. Hukuki akılanın ki sözlep ketken sözlerinin neticesini çıkarsak, jigit beşi bu bir milletin ki yüzü. Bismillahirrahmanirrahim. Vel kadri hayrihi ve şerrihi minallâhi ta'ala. Yaxşılık, yamanlık bir Allah'dır. Şu insanın beşine yaxşılık kelgende, yani şu jigit beşi gelip koşallığımızını billi bölüdür. İnsanın beşine musibet, yığırçılıklar kelgende, yani şu jigit beşi gelip musibetimizni, yığırçılığımızı billi bölüdür. Şunun için bütün Uygurlarınki, bütün milletimizin namıdan sizlerinki bayramınlar mübarek olsun. Her bir jigit beşlerimizin öyleriga hatirjamlik, sabırlik, barakatlarni nasip eylep, her biringlarning oğul kızlarınlarga, kelin kuyuqlarınlarga insaf tavfiq berip, murat maqsadlarga yetkizsin. Biz sözgü ustamız, köp sözlü sonlar olmaydı dedi. Şunun için bugünkü günde sizlerni görüp bizning yuragimiz, biz san'atkorlarning bir naqshlari var. Yuragim volqon etmeydi. Ve bugünkü günde yuragimiz muştaq volqon etdi. Nima uchun desa, bizningki mana millatimizningki eng esil aqllarimiz, eng olim aqllarimiz bu jigit beşlaridir. Qur'oni Karimni ochsanglar, birinchi sura Alhamdu bo'lgani bilan eng avvalo tushgan sura Iqro bo'lgan. O'qiy degan so'z. Demak, millatimizning kelajagi qaysi desa, millatimizning kelajagi bu bizning millatimizning o'qigan o'g'il qizlarimizdir. Shu jigit beşlarniki nima uchun g'am yeyotidi, nazir chiroqlarda, to'y to'killarda sirobchilik qilmanglar deganning sababi nima desa, şu sırapçılıkның орныга her birimiz oğul kızlarımızı okutip, her birimiz oğul kızlarımızga hüner verip,
gelecek milletimizin geleceğini oylaş üçün jigit güçlerimiz nəhayət müstəqaq şeydir. Bugün günde yeni bir qitim mübarek olsun. Yeni bir qitim hemminglarning Allah Taala ömrünglarni versin. Hemminglarning murad maqsadlaringlarga yetishinglarga Allah Taala nasib etsin. Diqqatinglarga rahmat. Qadrli mehmonlar, bugungi bizning tinchligimizga faqatla Qozog'iston diyoridagi Uyg'urlar emas, balki chet mamlakatlardan mehmonlar keldi. Hozir men sahnaga Qirg'izistondagi barliq qarindoshlarımızın iliq salımını, sevginishlik salımını yollab kelgan Bishkek shahri Uyg'ur jamoatchiligining bosh yigit beshi Ömerjon aka Hamroyevni sahnaga taklif qilmoqchiman. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli aqla atlar. Assalomu alaykum, mushu bugungi yig'inga qatnashayotgan mehmonlar. Assalomu alaykum, bishlar. Men Qirg'iziston Uyg'ur ittifoq jamiyatining nomidan Qirg'izistonda yashayotgan 70 ming Uyg'urning nomidan sizlarga salomimni aytaman. Bugungi Uyg'ur yigit beshlari kunlari bilan hammanglarni tabriklayman. Hürmetlik akılatlar, ben bugün bir şeyde bizim delegasyondan geldi oturdum. Sizlerini görüp, rastını desem, ben pəxirlenip, üzəmdən şunda bir xoşal bulup, muş kökenligimge koyduğun cay tapamazsın, deyilgen gipim tapamazsın kıvat benim. Biz muşu Kazakistan'da sizler koyatkan işlerden pəxirlenimiz. Sizler koyatkan işlerini biz köp işlerden ülge alırız özümüzge. Yani şu ahir vaktlarda bir yıl 2 yıl oldu. Bizden Kırgızistan, Kazakistan arada 2-5 yıl arasında köp işler yürüyordu. Bir-birisinden tecrübeli, bir-birisiga yardım kılıp, şu iki millet, iki hükümet arasında özünün millet arı dostlarına koyduğun esisi köp. Şu işler ne için boğatıdı desenler, şu Kazakistan'daki Prezident Kazakistan'ın Nursultan Abish'in, Nazarbayev'nin millet arı boğan siyaseti doğru için şu biz kıvatkan faaliyetler, şu işler boğatıdı. Allah'a şükür. Endi ben rasını desem azmaz. Yok şu kökendikin özüm başka çıkanlığa çıkıyordum. Hemenlarını ben bu günler bilen tebrikleymen. Hürmetli akılatlar, ömrünler uzak olsun, hizmetinler kıyın sizlerinin. Şu yükünü sizler ekitvat sizler, kış bulamdı, yaz bulamdı. Şu cemaatinin işlerinin ödüsünden çıkvat sizler. Sizlerge çok rahmet. Aynılar hatırcamlık, tinçlik tileymen. Kazakistan'a tinçlik, Kazakistan güllüsün. Kazakistan ön bulsun, Kazakistan bir bulsun. Rahmet. Kırgızistan Asamble'nin namıdan Abdurishit akamni почетный grammatı bilan mukofotlandıramiz. Kazakistanlar Abdurishit akam eshak chiqsin. Bu почетный grammatı o'ris tilida yoziliq men o'qib qo'ysam. Почетная грамота за активную и плодотворную работу по укреплению межкультурного диалога, межнационального согласия и дружбы между народами Кыргызстана и Казахстана награждается Махсудов Абдуришит Махмутович, генеральный жигитбеши Казахстана, председатель Совета Ассамблеи народа Кыргызстана Бектемир Мурзубраимов. Şu gramata Kırgızistan Asamble'nin namı için biz Kırgızistan'ımızın çapan bilen bekini giyiyoruz. Kadirlik akılar. Her yılı vallahi yazlık tədbiri çıqqanda sizlərinin vəzifələr texnik küçüydü. Her bir öyge kirib, balanı Uyghur məktəbki bəgində her bir
ota-onaga yolvursizlar, onu biz yaxshi bilamiz. Haqlarning tillarini anglaysizlar. Balamni Uyg'ur maktabida o'qitmayman, o'rischa o'qitmayman. Mening balam olim bo'ldi deb shundaqku. Her bir adamniki o'ziga xos bayqi xarakter bor degandek, ularning tillarini anglaysizlar, har turli gaplarini anglaysizlar. O'sha jihatdan sizlar shu qiyinchilikqa qaramay bizning Uyg'ur maktablari uchun Uyg'urcha o'qiydigan bolalarni yig'ib bersizlar. O jihatdan sizlarga Uyg'ur maktablarininki minnatdorligi cheksiz. Ben hazır şu barlık Uygur mekteplerine vakaleten, şularınki mudirlerine vakaleten sözünü Almatı'da Abdullah Rozbakıyev namındaki 153. mektep gimnaziyanın mudiri Şavket Niyazoğlu Ömerov oturdu. Merhamet Şavket sözünü özünüzü vereyim. Assalamu alaikum muhterem cemaat. Bugün hakikaten az artık hacim degandek hayacanlanıp atkan ko'nglimiz içimizde ko'ngil dunyoda içimizde patmab atkan bir xo'shallik bayram bo'ladi. Bu bo'lsa bizniki necha yillardan beri, necha asrlardan beri bizniki xalqimizning amgigini, xalqimizniki xizmatni qilayotgan yigit boshlarini rasmiy turda tabriklab, rasmiy turda inovat kelib, shularga rahmatimizni aytyapmiz. Bu albatta bir cho'ng xo'shallik. Hakikaten senin emgiginglarni Xudoga shukri baholashni o'rgandik. Endi chiq vaqtida biz baholagan vaqtida o'lib ketgandan keyin baholaymiz, o'lib ketgandan keyin maqtaymiz, voy maqtaymiz. Mana biroq bugungi kunda senin mush emgiginglarni sizlar bu vaqtida baholab qo'limizda olib o'tiryapmiz. Endi maktab to'g'rilib qaramab qoldi, hakikaten maktabning taraqqiyotiga, ya'ni maktablarimizning taraqqiyotiga yigit boshlarining emgigisiz o bugungi kunda mumkin emas. Bir yandan qo'l chiqirib, bir yoqdan bosh chiqirib, maktab ma'muriyatlari bilan, maktab muallimlari bilan, jut jamoatchilik bilan yigit boshlari kechini kech demay, kunduzni kunduz demay, Gulbahor degandek til anglsimi, Sadaqangida qarindosh o'zingning balangni ona tilingda o'qit deb da'vat qilib, shu tushunmagan otalarımızın ko'zini ichib, bugungi kunda maktabdagi bolalarimizning sonini kun-kun ko'paytmoqda. Jumladan bizning Durujbudagi maktabning bolalarning sonining ko'payishi albatta bizningki cho'ng yigitimiz Inomjon Xudoyberdiyevning 5 nevarasi bilan ko'paydi. Men davatman Inomjon agar 6 nevaramiz bo'lsa, shu yil 6sini bechilatdi. Xudoga shukr, mana hozir bu yil 6sini bechildi. Inomjon sizga jumladan endi biz o'tgan yil chapallarni kiygazdik, gramotlarni berdik, hozir qarsak gramot chiqib ketdi. Beri ve sakşına uyatı kalan kerek veremiz sizge. Endi barlığlarını hürmetlik, kıymetlik, akıllı, kıymetlik yigit başları şu bir-birini doğratlamaz. Belki bu vaziyetini çöngen ahvalda mekteplerini texim yakın kollap kuvvetlep, mektepteki balalarımızın sanını texim köpeytilerine üzerlerinin küçüklerini, selişinlerini yan bir kıdım sorgan bular edim. Sebebi hakikaten bugünkü bulmuş mekteplerimizde bal toplaş meselesine ait murakkep git bardı, naiti kaş git bardı. Bizning milletinin taraqqiyoti, kelajakda bu yigit başlarının taraqqiyoti mı? Bu bizning milliy muharibimizning taraqqiyotiga bog'liq. Shuning uchun yana bir qatam shu maktab mudirlarining nomidan sizlarga iltimos, sizlarga murojaat, maktablarimizning bal soni ko'payishiga, maktablarimizning taraqqiyotiga o'zinglarning ulushini texim ko'proq qo'shishinglarni so'ragan bo'lar edim. Sözün ahırsında yamırkıdım barlığınlarını. Mesela muallimler günü var, şahtörler günü var, milisanerler günü var. Xudoga shukr, mana bugün yigit başlarının günü dünyaya geldi. Şu yigit başlarının günü bilan chin ko'nglimizdan tabriklayman. Aziz mehmonlar, sizlarni tabriklab keluvchilarning sonini ko'p, biz mushu yer, endi mushuning bilan tabriklovchilarning sonini qisqartirishni muvaffaq ko'rdik. Endi xulosa so'z uchun men sahnaga Cumhuriyetlik Uyg'ur etno madaniyat markazining ijroiy mudiri, bugungi kechiligimizningki nihoyatda ko'p kuch chiqarib tashabbuskorlik qilgan mushu akamiz Robik aka, Ismoil, siz endi mishak chiqib bir ishki so'zingizni so'zlamasangiz bo'lmas. Merhamet, nöbet özünüzge. Assalamu alaikum. Muhterem cemaat. Hürmetli yigit başları. Sizlarniki bugünkü meyranlar bilan chin ko'nglimdan tabriklashga ruxsat etgaysizlar. Ikkinchidan bugun mana sizlarning minnatdorsiz
işimla şunçalik yuqori baholandi. Jigit başlarının institutu kurulgandan keyin bo'libmi jigit başlarının rahbari davlat tarafidan e'tirof qilinib Qozog'iston xalqi ansambleyga saylanganda biz Uyg'urlar mo'shningga xo'shal bo'lib gazetlarga hamma jihatdan yezishning o'rniga kitob o'qimaydi. Madaniyat markaziga bularning qandaqning aloqasi bor? Bular to'yda kun bilan shug'ullanish kerak degan so'zlardan aytildi. Bugun mana teatrimizning rahbari san'atimizning nomidan, gazetimizning bosh muharriri matbuotimizning nomidan, bizning ulgulik maktab gimnaziyamizning rahbari ma'rif sohasidan jigit boshlarniki amgiga nihoyat zuqur berdi. Imom dua qilmasima dua qilg'idek Qur'ondan so'zlarni keltirib sizlarga shunchalik yuqori baho berdi. Qachongacha biz bir-birimizni yomonlab bo'libmi shu xalq xizmatida yurgan sizlarga dog' otadi. Men shunga deb hayronman. Mayli u bir oddiy kishi bo'lsa-ki, bizning ko'rnaklik olimimiz, bizning ko'rnaklik yozuvchilarimiz sizlarni yomonlayotadi. Sadg'an kete jigit boshlari ruslarda nihoyat yaxshi so'z bor. Sabakalay nim karavan idiyot deydi. Mana bugun mashhada zalning to'liqning o'tag'anning o'zi sizlarniki amginglarga bo'lgan eng yuqori baho. Bizning birdan bir teatrimiz sizlarga bir soatlik konsert berishning o'rniga sizlarniki amginglarga bo'lgan baho. Endi haqiqatan Muşu jigit başları institutu kurulgandan keyin Panjimdeki jigit başları Basit'nin jigit peşini bilmedi. Şehardaki jigit peşi G'azatdagi jigit peşini bilmedi. Buldu. Birinchi qitim jigit başlarının kunini deb o'tkazganda bir-biringlar bilan hammanglar tanishdinglar. Bugun mana 20 ga yaqin odamlar shunchalik yaxshi mukofotlar oldi. Bundan keyin yanimi cho'ng bizniki mukofotlarimiz bor. Sizlarni bugungi ulug' bayramlar bilan tabriklab, bundan keyin cho'ng qutuqlarni yetishinglar uchun tilakdashman. Sahnaga qaytadan Abdurashid aka Maqsudov sizni taklif qilamiz. Zaldagi bir turkum akalarimizni mukofotlash marosimini o'tkazib, undan keyin konsertni navbat beraylik. Hürmetli mehmonlar, baytırda yaxshi paranlar bo'ldi, jigitlarning nomiga hammasiga ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Endi o'zinglar bizlar jigitlardan endi 200 dan ortiq odam bor ekan. Bu yerda biz maslahatlashib, biz 2012-yili yubiley bo'lgan kun bo'lgan 60, 50, 70 ga kirgan o'sha jigit boshlarga o'zimizning bir atagan chapinimiz bor. Uni hozir sen keyinroq. Uning oldida Bashak men Ahmad Jinkam bilan Asımcan'ı çatırsam. Endi Ahmad Jinkam bayt deb ketdim. O'zinglar bilasizlar, o'sha jigit beşlardan birdan bir o'sha dunyo kelishga sababchi bo'lganlarniki o'sha jumaliyatlik jigit boshlarniki. Birdan bir sababchi mana Ahmad Jinkam bilan Asımcan chiqsi. Sabab 3 yil burun Asımcan o'zining ishi bir kun kelib ketsam dedi, keldik. Maslahat qilib o'tirib boshqa bir ishni qilsa, sizlar shahar bo'yicha bilisizlar bir bo'lganda, endi butun jumhuriyat bo'yicha bir jigit boshlarni uyushtirsak degandan keyin ma'qul deb Ahmad Jinkamning ishida tuvanda butun o'sha erkaklardan butun jigit boshlarni yig'ib, boshqa jigit boshlarni saylangan bir ishni o'tirib qo'ygan chog'da ko'pchilik meni saylab, shundan keyin ishlab kelyapmiz. Endi Ahmad Jinkam qanchalik maqsad bo'ldi, shuning uchun o'sha jigit boshlarni kundan birdan bir sababchi bo'lgan o'sha Asımcan bilan Ahmad Jinkam shuning uchun biz mashhur bir azroq bir so'g'imiz bor, shuni topshirib qilsanglar. Bu endi qanday oddiy odatdagi so'g'i emas. O'zinglar bizlar Ahmad Jinkam 2 yil Qozog'iston Assambleyasiga a'zosi bo'lib, undan keyin shu Nazarboyevning qishida o'rinbosari bo'lib yurdi.
Shuning uchun Ahmet Akam Nazarboyevdan qancha yaxshi to'lg'an bo'lsa-ma, endi buni kitob shu maktabda o'qigan vaqtidan boshlab hozirgi kungacha bizlar ko'rmaslar qancha yo'g'on, hozir men chiqib ko'rsatma, shuni Ahmet Akamni topshirish ruxsat qilsanglar. Bu endi azraqli kitob, az sonda chiqqan kitob, shuning uchun Ahmet Akamga tabriklab rahmat etib, bu topshiriq ruxsat etdim. Yana shundaqla Asimjonmi o'zinglar bizlar Ahmet Akam bilan 9 yil birga ishlab, 10 qo'l bo'lib mushkamgacha yordamchisi bo'lib kelyotdi, keldi mushkamgacha. Hozir men bizning Asimjon shaharlik Maslahat Nur Otan partiyasiningki politbyuroning a'zosi. Shuning uchun Asimjonga men mana shunday bir kitobni topshirishga ruxsat etsamlar. Bu kitobni Nazarboyev endi bayqilak bizda mayda 70-80 yaqin gрамотлыбыз бар. Uni men agar sizlar ruxsat qilsanglar, o'qiyotimiz mashada turaverdi, tana chiqqan chaqda kelib mashada bir joy yevolsizlar. Biz maylarni cho'ng yigitlarga topshirayotimiz. Endi shu bir talab topshirsak yana 1 soat vaqt ketdi. Shuning uchun vaqtni durust foydalanish kerak. Endi mayli bizning Chapan boylarga yubillarlarga men hozir o'qiyman, bizga chiqsanglar Chapanni topshirishga ruxsat qilsanglar. Birinchi Yerket shaharda To'xtaxonov Abdukerim, Akbarov G'afdorin, Kelakda Izimov Abdullah, Ismoilov Qurbanjon, Yesik Maqsudov Akram, Talg'ar Ahmollayev Ahmadjon, Qarasayev Rayondun, Isroil Qasimjon Ashimov Mehmetjon, Zaravastokdan Sıdıkov Ablikim İbrahimov Turgan, Sultan Qurg'ondan Mamadaliyev Ayrataka Sadirov To'xtaxon, Drushba Mavsdan Aytaxonov Nariman. Endi bize o'tag'an har biringlarga qanchalik qilsak arziydi, sabab biz ishlayapmiz. Endi kishiligi odamlar kelish kerak, bizga bir yil bersa keldiganchilik. Shuning uchun endi bir yil yetmaganlar bo'lsa xafa bo'lmaysizlar. Yana ishqisida qoldi qo'y. Yani babam ne kadar mı? Bokto, mübarek olsun ba. Mübarek olsun. Yapışacak bir babam. Bokto. Bokto mübarek olsun. Allah takip eder. Bir adam sözün sebep vaqt jama qisib o'tgan konsertimiz boshi uchun g'ayrat akam bir chiqdi. Assalomu alaykum muhtaram jamoat. Jigil boshları bugün keşikli mehmanlar. Bizning Cumhuriyetlik Uyg'ur Madaniyat Markazi'deki sobiq reisi Ahmetcan Sardinov elimizdeki İlyas bilen, tashabbusi bilen mushu qurilgan Cumhuriyetlik Uyg'ur Madaniyat Markazi'nin yenideki Cumhuriyetlik belgiler gününü mana 1-3 yıl bo'ldi nishonlab o'tiryapmiz. Biz o'shash bir mamlakat oddiy yigit boshli bigar ishlayotgan, cho'malik qul bo'lib kelayotgan yigit boshli mana sizning oyg'ida Oktabrning oyida, noyabrning 5'ida biz bir bo'lgan bu xo'shalik kunda mustaqil cho'ng sovg'ay o'tirish biz uchun cho'ng bir baxt, cho'ng bir boylik. Albatta mushu bo'layotgan pullar 3 yil bo'ldi. Bundan keyin asrlar bo'yi davomlashaveradi. Har bir mamlakatdagi yigit savg'a yigit boshli ya bunu işlerden evlatlarımız yılbaşı Mustafa Oğla Nişka Allah nasip eylesin. Mandak bir şuatıda hürmetli mimarlar 50 gün uçuk adamga gramotı var. Onun aynısını ilk buluş için yani 1 saat gerek. Ondan da hazır tizimini okup çıkayım. O gramotun aşmayanlarını kaygan
belki belsin, akil uzanlar mehelde, nezirlerde, jutun aldıda tartışsamla yaxşı olan bir kinde vardır. Kanda qarayıslar hoşuna gitti. Halgır nahiyası boyunca Talipov Almaz, Tursunov Hakimcan, Yusupov Nurahmet, Aybaqiyev Rahim, Kadirov Yakup, Uznağaç'tan Rahmanov Barakcan, Gayriyev Seyitcan, Avuzov nahiyası boyunca Turdiyev Abbas, İmramziyev Abdüşkür, Turganov Tursun, Sabitov Rafat, Seyitov Alımcan, Davudov Alımcan, Haşimov Mahmudcan, Kurbanov Babakon, Abdrimov Ebedullah, İmramziyev Erkin. Yarkent'in Turdiyev Tursun Mehmet, Vajitov Nurum, Taşmetov Alımcan. Çoğuncu'dan Taşmetov Erkin, Turdiyev Mahmud, Duganov Nurahun. Çilek, Şamsudinov Hizimcan, İminov Nuranbek. Sultankorgan, Avbakirov Abdikerim, Kenjiyev Tursun Mehmet, İlyasov Şir Mehmet, Moldabekov Tayyip, İliyev Camaldın, Kurbanov Mehmetcan, Azlıbaqiyev Reşit, İsrafilov Sultan. Bostanbekski rayon Nanya, Duganov Abdusattar, Rahmanov İlaldır, Saul İskenderov. Niyaz deydi, familiyası yazılmaktır. Medev Nahiyası'dan Abdurrahmanov Abdrim, İshakov Hazır, Nureddinov Tursun Mehmet, Yusupov Sabit Hakim. Zarivastok'tan Toh Niyazov Abdüveli, Yusufcanov Rahim, Yahyarov Abdürattık. İsik, İslamov Kurvancan, Baratov Emercan, İdrisov Tohtasun Sayahat, Abdreşit Musayev. Oldu mu? Oldu. Rahmet. Endi hurmat mehmonlar zamanla bizde meclislik birinde uyuşturmak olmay emas. Şunachki bir ay bo'ldi biz muzon tayyorlab qilib, yo'q yurib, menga yaqinda yordam qilgan bir 3-4 akillarimiz bor, akalar shularga rahmat aytib, ashlar o'zlari yigit bo'lmasmi, yigitlarning qarshi значокni bir tane berishga ruxsat qilgan. Hozir biz bizniki o'sha yo'l bo'yicha Qozog'iston bo'yicha 420 yigitlarning tizimini oldik. 500 tane значок chiqqan. Значокni chiqarishdan nurg'un kuch chiqqan bolalar shularni nima qilib chaqirsam, ashlar yigit besh bo'lmasmi, ashlar bir faqat nima значокni bir topshiriq ruxsat qilsalar, ko'p vaqt olmaymiz. Birinchi Rabikan Ismoilov, Rabikan qani? Sabirjon Qaparov. Ruslan Arziyev. Karlin Mahbirov. Endi shundaqa bizning shaharlik yigitlarning yordamchisi Burxonbek inimiz Qajdinov bu endi haqiqatan jiq kuch chiqardi, hamma ishlarni nurg'unlab yuguryapti. Radikamlar, sabirchilar bizni o'zining masligi bilan qanday qilsak yaxshi bo'ladi deb bizni ham mushkanlikda bugun mushu boshqa shu uyushtirishga nurg'un kuch chiqardi. Shuning uchun shunaqa ko'p rahmat aytaman. Keçirgimizin ikinci bölümünde Nava Ansamblının konsertini diqqatingizga havola qilamiz.
mukofotining laureati Nava ansamblining ijrosida Ruxsara muqomining birinchi dostoni bilan marg'ulun etmişinlar. Navbatni Ruxsara to'piga beramiz. Sho'x qizlar, marhamat qarshi olaylik. Can dostlar, sahnede İlham mukofotining laureati Maratjon Nuruzov, Shokir Qurbanov hem Qudrat Samsaq. Sing
növbətli bugünkü konsertimizning mehmini Diyar to'pig'i beraylik. Marhamat. Düşmegen kazanlara okşaydı alem. Ottun küreşlere çıktı sanken. Ot düşmegen kazanlara okşaydı alem. Süreçlere
mütellifinin nakşisi Tenlerim Yaprak. Sahnede Kazakistan Cumhuriyeti'nin hizmet gösterken artisti Marat Mehmet Bakiyev karşılaydı. Әміміздің сөйімлік нақшысы Нұралым Варисов, өзінің шағыртлары Долқын Аманбаев, Фұрқат Заиров, Алымжан Абдуллаевла білән білді ижра қылды. Мәрхәмәт қаршалайды. Solgun
Kıyımdaşlar, Jigit beşi süptüde halkımızın gelecek istiqbalı üçün emelge aşırıvatkan âli canap işlerimlağa fakat Allah yar bolsun, sizlerini kollusun. Hemminlarning uyuga xotirjamlik dileymiz, balalarınlarning baxtini dileymiz, sizlerge uzaq ömür dilep konsertimizni tamamlaymiz. Endi növbet. Endi birinchidan men aytmoqchi bo'lganim, mushu kollektiv teatrniki Savutcan başliq birinchi bayın deb ketgandek teatrni bizga bekor berib, mushu mumkinchilik yaratib beryapti. Shundaqla bugun konsert minutcha bo'lsa ko'ngildan chiqadek bo'ldi deymi? Rahmat sizlarga. Mush konsert bo'lishdan oldida biz Savutcanlar bilan, Abzatlar bilan, mush Gulbaharlar bilan maslahat qilib, yigitlar qanday naqshlarni tingshaydi, yaxshi ko'r degandiki biz munda degan maslahatlashib qo'yilgan konsertlar. Shuning uchun sizlarga ko'p rahmat. Endi nima deymiz? Yigitlardan keyin mana bugun kun menimcha bo'lsa normal, yaxshi chiroyli o'tdi. Xudoyim bo'lsa keldigan yil yana mashinchilik 20 kunigacha hammamiz omon bo'laylik. Tan salomatlik yaxshi bo'lsa, har bir uyda xotirjamlik, baxt saodat tilayman. Ishqilib mana har qachon millatning xizmatini qilib o'tayveraylik. Biz yigitlar shuni yaralgan ekanmiz. Kollektiv sizlarga Gulbahor sizga ko'p rahmat. Shundaqla mushu Navo ansamblining rahbariga Niyoz, shundaqla mushu usulchilarni qilgan Gulnora Sayidovaga va butun kollektivga mushu yigit boshlar nomidan cho'ng rahmat aytmoqchiman. Rahmat.